MC Pova kuzatuvchilari. Mana bu yangi qo'shilgan binoni tomiga chiqishni o'rganib oldim. Hozir sizlarga ham o'rgatib ketaman. Shuning uchun mana bu yerdan chiqib olishimiz kerak. Ha, yangam bir yo'qol. Jang. Ha, bo'ldi yeter. Endi mana bu yerda bitta pitomisinglar bo'lsa, shuni chaqirib olasizlar-da. Ke. O'xshamadi pitomis. Kelmayapti. Ha, vo chiquvdim. Mana shu yerdan mana chiqib oldik. Endi mana bu yerdan ham chiqamiz. Va mana bu yerdan ham ozgina harakat qilib chiqib ketamizda va bo'ldi, mana shu yerga chiqib olamiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Yana shunaqa kontentlarni ko'raverasizlar. Hammaga rahmat, hammaga omad.